Buxoroda saqlanayotgan eng ko'hna masjidlardan biri bu Mag'oki Attor masjidi sanaladi. Ma'lumotlarga qaraganda, dastlabki masjid Qutayba ibn Muslim tomonidan 8-asrda barpo etilgan. Ammo 937-yilda Buxoro shahrida ro'y bergan yong'in natijasida bino butkul yonib ketgan va 12-asrda shu binoning o'rnida xuddi o'sha tipda bino boshqatdan qad ko'targan. Binoning saqlanayotgan qismlariga e'tibor beradigan bo'lsak, 3 ta davrni kuzatish mumkin, ya'ni me'morchilikni kuzatish mumkin. Bular 12, 14 hamda 16-asrlarda qad rostlagan inshootlar sirasiga kiradi. Inshootga e'tibor beradigan bo'lsak, bu bo'rtma naqshlar berib ishlangan noyob namunalardan biri sanaladi va kam sonli me'moriy inshootlar sirasiga kiradi. 16-asrga kelib Buxoroda masjid, ya'ni mana shu masjidni buzilish xavfi paydo bo'ladi va Mahdumi A'zam Dahbediyning aralashuvi bilan bu ish to'xtatilgan va sharqiy tomondan qo'shimcha peshtoq, ya'ni portal qismi barpo etilgan va bino saqlab qolingan. Ushbu masjid 1980-yilda UNESCOning Butunjahon yodgorliklarini muhofaza qilish jamg'armasi tarkibiga kiritilgan va 1989-yilda Buxoro davlat muzey qo'riqxonasi tarkibida gilamlar muzeyi tashkil etilgan. Inshootning peshtoq qismidagi bo'rtma naqshlar 12-13-asrlarga xos bo'lib, bu jarayon keyinchalik Temuriylar davridan boshlab bo'rtma emas, balki tekis holatda qoplamasiga sirkor naqshlar berish bilan almashtirilgan. Feruzarang shakldagi ushbu naqshlar o'ziga xos elementlarni o'zida mujassam etadi va bu juda ham kam sonli me'moriy inshootlarda, jumladan Vobkent tumanida joylashgan Chashmayib me'moriy yodgorligining peshtoq qismida ham uchraydi. Ayrim ma'lumotlarga qaraganda, buning o'sha belgilari va yoki bo'lmasa rivoyatlarga qaraganda Chingizxon bosqini davrida bir kechada inshoot ko'mib qo'yilgan va Chingizxonning yurishlari chekingani yoki bo'lmasa undagi vaziyat yumshagandan so'ng yana qayta ochilib, bu yerda odamlar ibodatlarini davom ettirishgan ekan. Muzeyi Buxoro davlat muzey qo'riqxonasi tarkibida 1989-yilda filial sifatida tashkil etilgan. O'z navbatida ushbu muzey respublika miqyosida yagona hunarmandchilik turiga ixtisoslashgan muzeylardan biri sanaladi, ya'ni faqatgina gilamlar namoyish etiladigan muzeylardan biri sifatida saqlanib qolinmoqda. Gilam to'qish san'ati aslida qadimgi hunar turlaridan sanalib, Buxoroda keng miqyosda rivojlangan hunar turi sanalgan. Aslida gilam to'qish san'ati yoki bo'lmasa bu haqidagi keng ma'lumotlar arxeologik tadqiqotlar natijasida va yozma manbalar, moddiy manbalar asosida o'rganilib kelinadi. Umuman olganda dunyo miqyosida gilam to'qishning 5 ta asosiy maktablari bo'lib, qolganlari ularning filiali sifatida keyinchalik tashkil etilgan sanaladi va eng quvonarli jihati mana shu 5 ta maktab ichida alohida o'ringa ega bo'lgani va qadimiyroqlaridan biri albatta bu Buxoro maktabi sanaladi. Gilamlar muzeyi hozirgi kunda O'rta Osiyodagi eng ko'hna masjidlardan biri sanalgan Mag'oki Attor masjidida joylashtirilgan bo'lgan va mana shu ekspozitsiya 2017-yilda reekspozitsiya qilib, ya'ni ta'mirdan chiqarilgandan keyin hozirgi holatga keltirilgan va bu yerda dunyo gilam to'qish maktabining 4 ta maktabiga taalluqli bo'lgan gilamlar va turli xil yordamchi vositalar namoyish etilmoqda. Buxoro gilamlar maktabi haqida gapiradigan bo'lsak, aslida bu gilam to'qish san'ati va uning paydo bo'lish tarixi O'rta Osiyoda Zardushtiylar diniga borib taqaladi, ya'ni hattoki arablar O'rta Osiyoni fath etmasdan turib ham O'rta Osiyoda mana shunday gilam to'qish san'ati vujudga kela boshlagan. Keyinchalik esa bu jarayon 8-asrlarda arablar kirib kelgandan so'ng O'rta Osiyoda Bayt at-Turoz yoki Bayt at-Tiroz nomi bilan atalgan savdo rastalari ham bo'lganki, ularda gilam hamda joy namozlar to'qilib sotilgan va Narshahiyning Buxoro tarixi asarida keltirilishicha, bunday chiroyli gilamlarni va joy namozlarni
xalifa uchun Bag'dodga olib ketish jarayonlari bo'lgan va o'sha joyda qancha harakat qilsalar ham bunga o'xshagan chiroyli gilamlarni tayyorlashning imkoniyati bo'lmagan. Buxorodagi gilamlarning aksariyati qizil oyoq gilamlar nomi bilan ataladi, ya'ni bularda qizil rangning ustuvor ekanligidan nomi kelib chiqqan hamda bu zardushtiylik e'tiqodi bilan bevosita bog'liq sanalgan. Ya'ni arablar O'rta Osiyoga kirib kelgandan so'ng g'ayridin aholi vakillarini turli xil e'tiqodlardan qaytarish hamda islom diniga kiritish maqsadida bu yerda masjidlar barpo etishadi. Ammo mahalliy hunarmandlar o'zining hunarlarini endi mana shu gilamlarga ko'chirgan holatda, ya'ni olov rangini bergan holatda qiblaga qarab turib namoz o'qisalarda sajdani olovga qarab qilganlar degan e'tiqod shakllangan va bu 100 yillar o'tsa-da O'rta Osiyoda zardushtiylik dini islom bilan baravar holatda saqlanganligini ko'rsatadi va xuddi shunday gilamlardan bittasini mana bu ekspozitsiyamizda ko'rishimiz mumkin. Solor gilam nomi bilan ataladigan ushbu gilam qizil oyoq gilamlarning bir turi sanaladi. O'z navbatida bunday gilamlar turli xil qabila vakillari tomonidan tayyorlanganligi uchun ham ularga o'zlarining qabila nomlarini berish odati bo'lgan. Bunday gilamlar sirasiga solor gilamdan tashqari taka gilam, ersari, yovmud, bashir, nayman, mitan singari qabila urug'larini kiritish mumkin va bularning aksariyati 19-asrning ikkinchi yarmiga kelib Buxoroda mavjud bo'lgan turli xil qabila vakillalarining nomidan kelib chiqqan hamda ularning aksariyati 50 dan ziyodni tashkil etgan bo'lgan. Qizil oyoq gilamlar yoki bo'lmasa solor gilamlarning boshqa gilamlardan farqli jihati undagi markaziy kompozitsiyalarda o'z aksini topadi. Ya'ni quyosh tasvir berilgan holatdagi ushbu gilamlarning markazida turli xil geometrik naqshlarni uchratish mumkin. Ayrim holatlarda mana shunday kompozitsiya, ya'ni markaziy kompozitsiya gilamning asosiy qismini yoki bo'lmasa yarmidan ko'proq qismini egallaganligi uchun ham xuddi shu nomda ularga alohida nomlar berib borilgan. Keyingi holatlarda ularning aksariyatida taka gilamlarni uchratish mumkin. Taka gilamlar bular teke gilamlar yoki bo'lmasa sariq taka gilamlari nomi bilan ham ataladi. O'z nomidan kelib chiqqani ham bu ham qabila urug' nomidan olingan nom sanalgan va ularning aksariyat holatlarida ishlatish texnikasi yoki bo'lmasa tayyorlanish uslubiga ko'ra bir-biridan farqlangan. Ya'ni ayrim holatlarda ularning joylashgan joyiga qarab tuya junidan tayyorlangan bo'lsa, ayrim holatlarda qo'y junidan tayyorlangan holatlarni ko'ramiz va gilamlarni to'qish jarayonida bir-biridan farqli jihati shundaki, ulardagi tig'izlik, ya'ni tugunchalarning soni va boshqalarga alohida e'tibor qaratilgan. Taka gilamlar ham xuddi solor gilamlarga o'xshagan kompozitsiyalarni namoyish etadi, lekin ulardagi o'sha beriladigan naqshlar, turli xil belgilar hamda geometrik naqshlarning joylashuvi, simmetriyasiga qarab mutaxassis xodimlar tomonidan ularning qaysi maktabga tegishli ekanligini bilish imkoniyati mavjud bo'lgan. Gilam to'qishdagi eng asosiy jihatlar va asosiy buyumlardan biri bu albatta iplar sanaladi. Iplar turli xil buyumlardan tayyorlangan. O'rta Osiyoda keng tarqalgan gilam to'qishdagi asosiy mahsulot bu jun sanalgan, ammo o'z vaqtida mahalliy zodagon qabilalar yoki bo'lmasa hukmdorlar uchun ipakdan tayyorlangan gilamlar ham ishlatilgan va ularning aksariyati mana bu yerdagi vitrinada namoyish etilgan va aksariyat holatlarda ularning rangi bo'yalganligi va matolarning yoki bo'lmasa mana shu ranglarning tabiiy holatda bo'lganligini uchratish mumkin. Bunday gilamlar maxsus dastgohlarda tayyorlangan va dastgohlari o'ziga xos o'lchamlarga ega bo'lgan. Bu keyinchalik buyurtma berishni qiyinlashtirgan va shuning uchun ham ular kichkina dastgohlarga tayyorlanib biriktirilgan holatda buyurtma asosida tayyorlanish hisobiga kengayib borgan va o'z navbatida dastgohlarning yonida gilam to'quvchi ustalar tomonidan albatta maxsus taroqlar ishlatilgan. Bu taroqlar iplarning chuvalashib ketmasligini oldini olgan va eng muhim jihati mana shu jarayonda ularga asqotadigan narsa shu sanaladi. Sababi agarda bitta ip chizig'i gilamlarda noto'g'ri ketadigan bo'lsa, bu butun boshli gilamni qaytadan tayyorlash imkoniyati yoki bo'lmasa zarurat
holatini keltirib chiqargan va shunday holat yuz bermasligi uchun gilamlarda asosan mana shu jihatga, gilam to'qish jarayonida hamma elementlarga alohida e'tibor berishni talab etgan. Ekspozitsiyadan o'rin olgan navbatdagi gilamlardan biri bu ersari qizil oyoq gilami sanaladi. Bu ham turkman qabilalariga mansub kishilar tomonidan tayyorlangan. Ersari gilamlarida asosan turli xildagi bezaklarning ishlatilishi bilan boshqa turdagi gilamlardan farq qilgan. Masalan, ularda zigzagsimon turdagi bezaklar, ya'ni geometrik naqshlar yoki bo'lmasa qo'sh tovus usullaridan ko'proq foydalanilgan. Charxpalak uslubi singari juda ham ko'plab usullar foydalanilgan va ularning aksariyatida o'sha davrda turli xil geometrik elementlarning ko'pligi bilan boshqalaridan ajralib turgan. Bu gilam to'qish san'atida yakbofa uslubidan foydalanilgan bo'lib, shabiroz, ya'ni kun-tun uslubidan keng foydalanilganligini ko'ramiz va hattoki o'sha elementlarida ularning ochiq hamda to'q ranglarda ko'proq foydalanilganligini elementlari uchraydi. Bu gilam to'qish san'atida boshqalariga nisbatan ajralib turadigan yana bir muhim jihati, unda to'q jigar rangdan foydalanish urfda bo'lgan. Ya'ni boshqa gilamlarda qizil rang ustunlik qilsa-da, bunda asosan mana shunday shakldagi ranglardan foydalanilgan. Koloritlari albatta Buxoro maktabiga xos jihatlar sanaladi va ularning aksariyati o'sha davrda aholi vakillari tomonidan bemalol foydalanilgan. Ekspozitsiyada bundan tashqari turli xil shakldagi xo'jalik buyumlari ham namoyishga qo'yilgan. Ularning aksariyatini sirlangan sopol buyumlari, sandiqchalar, hattoki mantiqasxonlar singari buyumlar tashkil etadi. O'z davrida Buxoro ko'p millatli davlat bo'lganligi uchun bu yerda albatta turli xil aholi vakillari istiqomat qilishgan va o'zlari bilan doimiy ravishda mana shunday buyumlarni olib yurishlari shart bo'lgan. Keyingi turkum gilamlarimizdan bittasi bu Bashir gilamlari sanaladi. Bu ham Buxoroda 19-20 asrlarda to'qilgan buyumlar sirasiga kiradi. Bunda ham boshqalariga nisbatan turli xil kompozitsiyalardan, geometrik naqshlardan kengroq foydalanilgan va ayrim geometrik naqshlar bittasidan ikkinchisiga doimiy ravishda ko'chib turgan, ya'ni bir-biriga hamohanglik jihati doimiy ravishda saqlangan. Gilam to'qish san'atida faqatgina gilam to'qish bilan cheklanishmagan va har bitta xo'jalik sohasi uchun o'zining maxsus buyumlari tayyorlangan. Gilamlar bilamizki, bu boy zodagonlarning o'zini ahvolini yoki bo'lmasa statusini belgilaydigan jarayon sanalgan va har bitta holatda, masalan, o'sha davrlarda foydalanish uchun mo'ljallangan tumor gilamlar, ya'ni turli xil ko'zlardan asraydi deyilgan ma'noda tumor gilamlar tayyorlangan yoki bo'lmasa beshik ustiga yopiladigan, beshik ostiga yopiladigan beshik gilamlar yoki janoza vaqtlarida mayitlarni olib ketish jarayonida ular uchun turli xil shakldagi maxsus gilamlardan foydalanilganki, bularning aksariyati etnograflar tomonidan ilmiy tadqiqotlarda o'rganilgan. Bundan tashqari o'sha davrda ko'chmanchi qabilalar ham gilam to'qish hunari bilan shug'ullangan va ularning o'tovlarini bezagan turli xil buyumlar sirasiga mana bunday shakldagi buyumlarni kiritishimiz mumkin. Bular chuval nomi bilan ataladi. E'tibor beradigan bo'lsak, o'tovlarning ichkari qismida turli xil shakldagi interyer buyumlari yetarlicha bo'lmagan, ya'ni o'troq aholiga nisbatan ularda tashib yurish uchun qulay bo'lishi uchun mana shunday buyumlardan foydalanishgan. Endi bular o'z davrida turli xil buyumlarni saqlash vazifasini o'taganligi uchun ham o'z davrida keng muomalada bo'lgan. Bular ham jundan tayyorlangan va ularning shokilasi pastga qarab uzun holatda tayyorlangan bo'lgan. Bunday chuvallardan tashqari tuya xurjun, yelka xurjun yoki bo'lmasa ot xurjun singari buyumlar, to'rva singari kiyimlar saqlanadigan buyumlardan ham bevosita foydalanilgan bo'lgan. Yoki bo'lmasa o'tovlarni bezashda tasma deb nomlanadigan bezak turlaridan ham foydalanishganki, ularning aksariyati hozirgi kunda muzey ekspozitsiyasida namoyish etilmoqda. Mag'oki Attor masjidini
qibla tomonda, ya'ni Ka'bani ko'rsatadigan tomonida mehrob joylashtirilgan. Bu mehrob so'zi aslida ibodatxona degan ma'noni anglatadi, ya'ni musulmonlar yuz burib namoz o'qiydigan joy ma'nosida qo'llanilgan. Buxoroda dastlabki masjid mana shu Mahoki Attor masjidi sanalib, Qutayba ibn Muslim tomonidan Buxoro fath etilganidan so'ng bu yerdagi otashparastlar, ya'ni butparastlar ibodatxonasining o'rnida masjid barpo etiladi va masjidning dastlabki holati bizning kungacha saqlanmagan va keyinchalik 12-asrda mana shu inshoot qad ko'tarib, undagi mehrob ham asl holatiga saqlanib qolingan va ularning aksariyati davrlar o'tishi bilan ta'mirlab turilgan. Ekspozitsiyaning navbatdagi qismida Buxoro gilam to'qish maktabiga xos bo'lgan yana turli xil shakldagi gilam namunalarini uchratish mumkin. Bunday gilamlar Yovmut gilamlari nomi bilan ataladi. Yuqorida ta'kidlangandek, bularda ham o'sha davrdagi turli xil qabilalar tomonidan tayyorlanganligi uchun xuddi shunday nomlar berilgan. Bular ham jundan tayyorlangan buyumlar sanaladi va ularning davriy chegarasi 19-20-asrlarga borib taqaladi. Buxoroda gilam to'qish san'ati va gilamlarni e'zozlash shu darajada muhim va e'tibor talab soha sanalganki, ularda qancha gilam eski bo'ladigan bo'lsa, shu oila vakillarining obro'si shu narsa bilan o'lchanadigan bo'lgan va ularda gilamlarni sovg'a qilish muhim ahamiyat kasb etgan. Ya'ni bu o'sha oila vakillarini qanchalik darajada yuqori obro'ga, yuqori martabaga ega ekanligini bildiruvchi belgilardan bittasi sanalgan. Ekspozitsiyamizdan o'rin olgan yana bir buyumlardan biri bu mana bunday shakldagi gilam sanaladi. Bu Fors Eron maktabiga xos gilam sanalgan. Qisqacha mana shu Fors Eron maktabi haqida ham to'xtalib o'tsak, aslida bu Ahamoniylar davrida miloddan avvalgi 5-asrlarda paydo bo'lgan maktab sanaladi. O'zining taraqqiyoti davrida u goh pasayib, goh yuqoriga ko'tarilgan va Temuriylar davriga kelib mamlakatda yuqori darajadagi ravnaq topgan ilm-fan yoki bo'lmasa mana shu kitobat san'ati, miniatyura san'atining akslari mana shu Eron Fors maktabiga asta-sekin ko'chib borgan. Ya'niki ularda asosan turli xil shakldagi bezaklar yoki o'sha jarayonlarning ifodalanishi asta-sekinlik bilan gilamlarda o'z aksini topgan. Buxoro gilamlari yoki bo'lmasa boshqa maktablardan farqli ravishda bularda ko'proq firoza rang, ko'k rang, yashil rang singari ranglar ko'proq urfda bo'lgan. Lekin o'sha davrda musulmonlarda yashil rangni ishlatish va uni bosish mumkin bo'lmagan ishdek qaralsa-da, bu Eron maktabida o'ziga xos uslubda keng tarqalgan. Buni ular Alloh tomonidan yashil narsalarning ko'p yaratilganligi, meva sabzavotlar, o't-o'lanlar timsoli bilan berilgan va shuning uchun ham ularda bemalol mana shu narsani isbotlash yoki bo'lmasa ulardan keng ma'noda foydalanish jarayonini tashkil etadi. Eron maktabi 16-asrga kelib o'zining yuqori ravnaq cho'qqilariga ko'tarila boshlaydi va Ismoil Safaviy tomonidan poytaxt Tabrizga ko'chirilgandan so'ng endi gilam to'qish san'ati nafaqat Eron hududida, balki Ozarbayjon va Turkiya hududlarida ham keng tarqala boshladi. Ungacha bo'lgan davrda bu Fors ko'rfazi bilan chegaralangan holatda endi uning hududlari kengayib, bugungi kunda ham Eron maktabiga oid bo'lgan gilamlarga talab yuqoriligi bilan ajralib turadi. Sababi uning koloriti, ranglarning ishlatilishi va sifati jihatidan boshqa maktablardan bir necha jihatlarga ustun sanalgan. Ekspozitsiyadan mana bunday shakldagi shamdonlar ham o'rin olgan. Albatta bu katta joylarda ishlatish uchun mo'ljallangan buyum sanaladi. Navbatdagi buyumimiz bu joynamoz gilam sanaladi. Ma'lumotlarga qaraganda Eronda tayyorlangan, Eron uslubini o'ziga xos jihatlarini uchratish mumkin, ammo bu yerdagi asosiy kolorit, ya'ni rangni tanlashda Buxoro maktabi yuqori o'rinda bo'lgan. Ya'ni uslubi Eron uslubiga xos bo'lsa-da, ranglarning ishlatilishi Buxoro maktabiga xos. Sababi bu joynamoz ma'lumotlarga qaraganda
qaraganda Amir Abdulahad xonga sovg'a qilingan bo'lgan. Ayrim manbalarga tayanadigan bo'lsak, bu 1905-yilda 7 ta tuyada Amir Abdulahad xonga Erondan sovg'a qilib olib kelinadi, lekin bu ma'lumot to'liq bo'lmaganligi uchun ham buni tasdiqlashning imkoniyati mavjud emas. Lekin Amir Abdulahad xonning bu joy namoz ustida namoz o'qimaganligi haqida yana bir boshqa ma'lumot saqlanadi. Sababi bunda kichkina xo'rozchalar tasvirlangan, ya'ni jonli narsalarning tasviri mavjud bo'lganligi uchun ham bunda namoz o'qilmagan emish. Ekspozitsiyadan yana turli xil shakldagi buyumlarning qatorida mana bunday cherkasni ham misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Sababi o'sha davrda hukmdorlar yoki bo'lmasa saroy ahllari o'z davrida turli xil ov marosimlarini uyushtirib turishgan. Ovlarda asosan o'rgatilgan itlar yoki bo'lmasa hayvonlar ko'proq keng miqyosda qushlardan, lochinlardan foydalanilgan va mana bunday dastak lochinni tutib turish uchun maxsus buyum sifatida hukmdor yoki bo'lmasa unga yaqin bo'ladigan amaldorlar tomonidan tutib turilgan va u mana shundan lochinni uchirib yuborgandan keyin lochin mana shunga kelib qo'nishi shart bo'lgan, ya'ni qayerda o'lja borligini bilish maqsadida keng foydalanilgan buyumlardan bittasi sanaladi. Pastdagisi esa o'sha davrda sandiqlar yoki bo'lmasa turli xil buyumlarni yopib qo'yadigan yopinchiq sifatida ishlatilgan buyum sanaladi. Kavkaz maktabiga xos bo'lgan navbatdagi gilam bu Arman usta tomonidan to'qilgan. Aslida buning dini nasroniy, ya'ni xristian ekanligini bilishimiz mumkin. Sababi Injildan olingan lavha mana shu joyda o'z aksini topgan. Ya'ni Davud alayhissalomning o'rtada o'tirib kuy chalayotganligi holati tasvirlangan ushbu gilamda ma'lumotlarga qaraganda o'sha rivoyat asos bo'lgan. Ya'ni Davud alayhissalomga Alloh taolo tomonidan berilgan in'om kuy chalish va mana shu musiqaga hattoki osmondagi qushlar hamda farishtalarning sehrlanib pastga tushishlari afsonasi asos bo'lgan ekan va uning yon tomonida mana bu oq bulut ustida turgan farishta timsolini misol keltirish mumkin va mana bu tomondagi 4 ta joy namoz va ularning ustidagi otlar Kavkaz diyorida bo'ladigan 4 yil fasli, ya'ni umrning 4 fasliga ishora ekanligini bilish mumkin. Bu eksponat nisbatan yangi, ya'ni 20-asr boshlarida. To'liqroq qilib aytadigan bo'lsak, undagi yozuvdan bilish mumkinki 1912-yilda tayyorlangan bo'lgan. Ekspozitsiyamizning yana bir bitta muhim elementlaridan bittasi Xitoy maktabiga xos gilam sanaladi. Aslida bu maktab Hind-Xitoy maktabi nomi bilan ataladi. U o'z nomini bir-biriga yaqin bo'lgan gilam to'qish san'atlari nomidan uchratgan va boshqalariga nisbatan yoshroq sanaladigan maktablardan biri sanalgan. Umuman olganda Hind-Xitoy maktabi o'zining ravnaqiga 14-17-asrlarda Hindistonda hukmronlik qilgan, jumladan Boburiylar imperiyasi davrida va Xitoyda hukmronlik qilgan Min, Tsin singari sulolalar davrida erishgan bo'lgan. Keyinchalik esa bu maktabning rivojlanishiga asosiy hissa qo'shgan shaxs sifatida Boburning to'ng'ich o'g'li Humoyun qaralsa, podshoh Jahongir davrida u miniatyurist shaxs Mansurni o'z huzuriga chorlab, Kashmir gullarini shunday qilib chizginki, ular keyinchalik mana shu gilamlarda o'zini aksini topsin degan talqindagi gaplarni aytadi va bu keyinchalik mana shu maktabning rivojiga alohida hissa qo'shgan. Ko'rib turgan gilamimizda esa asosan Xitoy elementlarini uchratish mumkin. Uning markazida, ya'ni aylana halqa ichida inyan belgisi tushirilgan holatni uchratish mumkin. Asosan qizil rangdan keng foydalanilgan bo'lsa-da, unga sariq iplar yoki bo'lmasa sarg'ishtob iplar qo'shilganligini bemalol ajratib olish mumkin. Bundan tashqari bu yerda geometrik usullar bilan anor butasi va uning mevalari donasi buning o'sha davrlarda keng ma'noda foydalanganligini ko'rsatuvchi muhim elementlardan bittasi sanaladi. Keyinchalik mana bu yerda o'zimizda O'zbekiston diyorida tayyorlangan turli xil shakldagi gilamlar, ularning foydalanish uslubiga ko'ra har xil maqsadda foydalanilgan buyumlar tashkil etadi. O'tov eshiklarini yopish vazifasini beruvchi ensi deb nomlangan turli xil shakldagi buyumlar ham ekspozitsiyadan o'rin olgan bo'lib, ular mana bunday holatda bo'lgan. O'tovning yuqorisidan, ya'ni eshikning ustidan yopib qo'yiladigan bunday shakldagi buyumlar qabilalar tomonidan tayyorlangan
mo'ljallangan va ularning aksariyati o'sha davrda ensi nomi bilan atalgan va bularni qaysi qabila vakillari tayyorlagan bo'lsa, shu qabila vakillarining nomi bilan atalgan bo'lgan. Ya agarda ular Bashir qabilasi tomonidan tayyorlangan bo'lsa, ensi Bashir, ensi Solor yoki bo'lmasa boshqa nomlar bilan atalishi urfda bo'lgan. Ekspozitsiyada bundan tashqari tumor gilamlar deb nomlangan buyumlar ham o'rin olgan. Ular o'z nomi bilan qalqon gilam nomi bilan ataladi. Qalqon gilamlar Buxoro maktabiga xos gilamlar sanaladi va ulardagi bezaklarning ishlatilishi, ularning turlariga qarab xuddi shunday nom olgan. Qalqon gilamlarda 12 ta qalqon timsoli tasvirlanishi shart bo'lgan. Agarda undagi bezaklar va qalqonlar yetarlicha to'liq hisoblanmasa, bunday gilamlar tumor vazifasini bajara olmagan. Ulardagi bezaklarda ko'proq qo'chqor shoxi, nayza uchi, qush boshi singari uslublardan keng foydalanilgan va mana bunday shakldagi 12 ta qalqonlarning ifodalanishi bu 12 ta oyga nisbat berilgan, ya'ni yil davomida bo'ladigan har bitta oy bir oy davomida mana shu gilam egalarini turli xil balo qazolardan, ins jinsdan, yomon ko'zlardan asraydi degan ma'nodagi qarashlar urfda bo'lgan va bu gilam to'qish san'atining ajralmas qismi sifatida saqlangan belgilardan bittasi sanaladi. Gilamlar ekspozitsiyasidan turli xildagi buyumlar o'rin olgan. Bularning qatoriga kiyim saqlash uchun mo'ljallangan mana bunday shakldagi to'rvalar, yelka xurjun, ot xurjun yoki bo'lmasa tuya xurjun singari buyumlar o'rin olgan. Ularning foydalanishi o'z nomidan ham kelib chiqadiki, ular otda, tuyada yoki bo'lmasa piyoda yurgan vaqtda yelkaga tashlab yurish uchun mo'ljallangan bo'lgan. Kiyim xaltalar deb nomlanuvchi mana bunday to'rvalarda esa o'z davrida kiyimlar saqlanganligi haqidagi ma'lumotlar saqlanadi. Ularning aksariyati jundan tayyorlangan bo'lib, turli davrlarda Buxoroning turli joylarida tayyorlangan buyumlar sanaladi. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish joizki, bugunga qadar saqlanayotgan eng qadimgi gilam qoldiqlari bundan 2000 yillar oldinga tegishli bo'lib, u 1949-yilda arxeolog Rudenko degan shaxs tomonidan Sibirdagi Pazirik degan qo'rg'onda arxeologik qazishmalar olib borilish jarayonida topilgan. Hozirgi kunda Ermitaj davlat muzeyida saqlanuvchi ushbu buyum o'sha davrdagi tuguncha qilib to'qish san'ati asosida tayyorlangan bo'lgan va ma'lumotlarga qaraganda aholi vakillari tomonidan hukmdor yoki bo'lmasa qabila boshlig'i vafot etgandan so'ng o'zi foydalangan buyumlar bilan birgalikda dafn etilgan. Albatta gilamlar ham qimmatbaho buyumlar qatoriga kirgan. Lekin vaqt o'tgan sari uning maqbarasi talonchilar tomonidan talab ketilinadi va shuni natijasida ular gilamdan boshqa jamiki qimmatbaho buyumlarni o'zlari bilan olib ketishgan. Gilamga e'tibor berishmagan va hattoki maqbaraning eshigini qaytib yopishni, berkitishni unutishgan va shu holatda qolib ketgan. Havo hamda suv oqimi kirishi natijasida bu muzlash jarayonini amalga oshirgan va shu holatda gilam deyarli butun holatida saqlangan va keyinchalik bu narsa 20-asrning 50-yillarida topilib, Ermitaj muzeyiga taqdim etilgan. Muzey ekspozitsiyasidan Buxoro maktabi asosida shakllanib, keyinchalik uning filialiga aylangan bir qator kichik maktablarga oid bo'lgan buyumlar ham o'z aksini topgan. Ularda turli xil shakldagi tasmalar, ya'ni o'tov bezaklari, turli xil gilamlar, qo'linchalar singari buyumlarni uchratish mumkin. Farg'ona vodiysi uslubiga xos bo'lgan mana bunday shakldagi gilamlar ko'rinishidan ham Atlas nusxa nomini olgan va shuning uchun ham ularda turli xil bezaklar yoki bo'lmasa o'sha bezaklarni
atlasdan keyinchalik mana shu gilamlarga ko'chirish san'ati ham bevosita rivoj topganligini uchratish mumkin. Yoki bo'lmasa mana bunday shakldagi o'z davrida keng foydalanilgan buyumlar tasma nomi bilan atalib, bular ko'proq holatda ovullarning yoki bo'lmasa o'sha davrda keng bo'lgan o'tov bezagi sifatida keng muomalada bo'lganligini sezish mumkin. Ulardagi tasmalar turli xil geometrik naqshlar asosida rivoj topgan va ularning eni kichkinaligi bilan boshqalaridan farq qilgan. Ya'ni o'sha davrda o'tovlarda xuddi o'tror aholi vakillari uylarini bezashda foydalanadigan buyumlarga taqlidan mana shunaqa bezaklardan foydalanishga harakat qilingan. Gilam to'qish san'atining yana bir muhim maktablaridan biri bu Yevropa maktabi sanaladi. Afsuski, uning namunalari bizning muzeyimizda saqlanmaydi, ammo bu haqida ma'lumot berib o'tishimiz joiz. Yevropa maktabi Sharq maktabi asosi, ya'ni an'analari asosida paydo bo'lgan maktab sanalib, ma'lumotlarga qaraganda 14-16-asrlarda paydo bo'lgan va keyinchalik 17-18 asrlarda o'zining mahalliy etnografik an'analari asosida ularda ham gilam to'qish uskunalari paydo bo'la boshlaydi. 18-19 asrlardan boshlab ularda fabrika ishiga o'tilganligi uchun ham ularning qo'l ishi mehnati oradan ko'tariladi hamda shuni natijasida ularni sifati jihatidan yoki bo'lmasa boshqa jihatlarini inobatga olib faqatgina xaridorgir, ya'ni hamyonbopligi bilan alohida ajralib turgan va xuddi Xitoy hamda Hindiston maktabi singari ular ham mahalliy va milliy urf-odatlaridan bir oz chekingan holatda ishini davom ettirgan va hozirga qadar saqlanayotgan koloritlar va o'zining milliy an'analarini saqlagan maktablar sirasiga faqatgina Eron, Fors va Buxoro maktablarini kiritish mumkin sanaladi.